Xo'p, do'stlar, gazobloklarimiz chiqishni boshladi. Birinchi mahsulotlarimiz ko'rishlar mumkin, juda ham sifatli, a'lo darajada bo'lib chiqdi, razmerlari hammasi. Xo'p, bu boshdagilarga e'tibor berasizlar, bular proba boshda quyilganlar. Ximikatlarini rostlab olguncha bir ikkita shunaqasi chiqadi. Bu birinchi mahsulotlarimiz. Ko'rishlar mumkin, shu yerda 20 bitta qolib. Endi shu yerda barcha gazoblok ishlab chiqaruvchilarga bitta vizov desam bo'lmaydi-ku, challenge deymiz. Bir yangilik ko'rasizlar, shu 20 bitta qolib to'liq blok bilan turibdi. Xuddi shuncha narsani bitta barmoq bilan o'zimizga tortamiz. Ko'rib turibsizlar. Bitta barmoq bilan gazobloklarimiz 20 bitta qolibdi, o'zi yurib kelyapti bu yoqqa qarab. Yoqqan bo'lsa bitta like esdan chiqmasin. Bo'ldi, to'xtatamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Sifatli holatda o'zimiz yetkazib beramiz.